Jamiyat va davlatni ich-ichidan yemirib boradigan korrupsiyani oldini olish borasida mamlakatimizda amalga oshirilgan tashabbuslardan biri korxona tashkilotlarida compliance nazorat tizimining joriy etilganidir. Dunyo tajribasida o'z natijasini ko'rsatgan xizmatning ushbu turi davlat va xo'jalik organlarida korrupsiyaga bog'liq huquqbuzarliklarni aniqlab, ularga chek qo'yish, ular haqida xabar berish kabi bir qator masalalarni o'zida mujassam etgan tizimdir. Uning faoliyati Olmaliq kon-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatida yo'lga qo'yilgan. Xususan, kombinatda compliance va ishlab chiqarish moliyaviy xatarlarni monitoring qilish boshqarmasi tomonidan korxona va bo'linmalarda targ'ibot tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. 22-noyabr, 2-dekabr kunlari Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuniga bag'ishlangan aksil korrupsiya 10 kunligi o'tkazildi. 10 kunlik doirasida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati bo'linmalarida, xususan, markaziy ta'mirlash mexanika zavodi, o'quv markazi hamda harbiy qismlarda boshqarma vakillari tomonidan uchrashuvlar tashkil etildi. Kuni kecha boshqarma tashabbusi bilan 10 kunlik doirasida Metallurg madaniyat saroyida hisobot tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi boshqarma boshlig'i Otabek Ro'ziyev, mazkur agentlik bo'lim boshlig'i Obidjon Latipov, kombinat compliance nazorat ishlab chiqarish va moliyaviy xatarlarni monitoring qilish boshqarmasi boshlig'i Burxon Ahmedov, Olmaliq shahar jinoiy ishlar sudyasi Bekzod Jo'rabekov, Olmaliq shahar ixtisoslashtirilgan prokuraturasi prokuror yordamchisi Olim Suvanov, Ichki ishlar vazirligi 1-sonli Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining 1 o'rinbosari Sodiqjon Qarshiboyevlar ishtirok etishdi. Korrupsiya rivojlanishimizga to'siq shiori ostida o'tkazilgan uchrashuvda mutaxassislar tomonidan korrupsiyaning keltirib chiqaradigan oqibatlari, uning har qanday ko'rinishiga barcha murosasiz bo'lishi lozimligi va bu borada yurtimizda amalga oshirilayotgan milliy qonunchilikdagi islohotlar haqida batafsil tushunchalar berib o'tildi. Bu yerda xodimlar o'rtasida korrupsiyaga oid tanlov o'tkazilganligi va ushbu tanlovda g'oliblarni taqdirlash marosimini guvohi bo'ldik. Ma'lumki, jamoatchilikda, aholida, shu jumladan davlat xizmatchilaridan ham korrupsiyaga qarshi dunyoqarashni shakllanishi, toqatsizlik madaniyatini shakllanishida mana shunga o'xshagan omillar juda ham muhim hisoblanadi. Korrupsiyaga qarshi ichki muvofiqlik tizimi, compliance nazorat tizimi joriy etish boshlandi. 2021 yil 1-oktabrdan boshlab barcha vazirlik va idoralarda, shu jumladan xo'jalik subyektlarida. Jumladan mana biz hozir eshitdik, guvohi bo'ldikki, Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida ham ushbu tizim joriy etilishi boshlangan. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, bir yil avval tajriba tariqasida boshlangan vazirlik va idoralarda ushbu tizimni samarali iqtisodiy nuqtai nazardan byudjet mablag'larini tejashga, samarali oqilona sarflanish ustidan nazoratini amalga oshirish natijasida ko'plab milliard mablag'lar tejalganini biz guvohi bo'ldik. Ma'lumki, Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida ham bu tizim samarali faoliyat yuritadi. Bu bo'yicha korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi o'zini doimiy ravishda ko'magini ko'rsatishga tayyor. Shuningdek, tadbir davomida kombinat tizimida ish boshlaganiga hali ko'p bo'lmagan compliance va ishlab chiqarish moliyaviy xatarlarni monitoring qilish boshqarmasi faoliyati sarhisob qilindi. Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida mana yaqinda tashkil etilgan compliance va ishlab chiqarish moliyaviy xatarlarni monitoring qilish boshqarmasi tomonidan nizomini ishlab chiqib, bu nizomga vazifalar belgilab olingan siyosat ishlab chiqqanmiz. Biz bu siyosatda o'zi qay tartibda korrupsiyaga qarshi kurashish siyosati hammasi ko'rsatib berilgan. Unda o'sha ko'rsatma bo'yicha ishlarni, vazifalarni amalga oshiramiz. Bundan tashqari odob-axloq kodeksi, buni ham ishlab chiqdik biz. Xodimlarni ishga qabul qilish holatlari hammasini belgilangan tartibda mana shu korrupsiyaviy holatlarga yo'l qo'ymaslik uchun buni oldini olish ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Asosiy vazifamiz shu korrupsiya holatini oqibatini emas, ungacha bo'lgan sabablarni o'rganib, uni oldin bartaraf etish masalasi bizning vazifamiz. Kombinatimizda avtomatlashtirish departamenti bor, shu departament bilan hamkorlikda har xil dasturlar yaratib, shu dasturlarga ham kiritib boryapmiz. Korrupsiya illati keltirib chiqaradigan oqibatlar nafaqat jamiyat, balki inson va uning yaqinlari uchun ham og'ir holat ekanligi Olmaliq shahar jinoiy ishlar sudi sudyasi Bekzod Jo'rabekov tomonidan yaqqol misollar bilan keltirib o'tildi. Sudlar tomonidan mazkur toifadagi ishlarni ko'rib chiqishda korrupsiyaga yo'l qo'ygan shaxslarga adolatli va qonuniy choralar ko'rilib, qonun doirasida jazolar tayinlanishi ta'minlanmoqda. Olmaliq kon-metallurgiya kombinati tizimida
ishlab chiqarish jarayonida ham afsuski xodimlar tomonidan korrupsiya holatlariga yo'l qo'yilmoqda. Ishga kirmoqchi bo'lgan fuqarolarni pul evaziga yoki qandaydir moddiy manfaat evaziga ishga kiritib qo'yish kabi salbiy oqibatlarga yo'l qo'yilmoqda. Jinoyat sodir qilgan shaxslarga nisbatan ham qonuniy choralar ko'rilmoqda. Har bir korrupsiyaviy holat jinoyat hisoblanadi. Ularda yengillik, ma'muriy javobgarlik mavjud emas. Korrupsiyaga qarshi muntazam ravishda va tizimli kurash olib borish lozim bo'ladi. Uchrashuv so'ngida Metallurg madaniyat saroyi Rajabboy Havaskorlik teatr jamoasi tomonidan korrupsiyaning ayanchli oqibati haqida kichik sahna ko'rinishi ham yig'ilganlar e'tiboriga havola etildi. Mana shunday insonlar kasriga yillab o'qishga kiraman deb tayyorlanib, o'qishga kirolmay turmushga chiqib ketayotgan qizlar taqdiri haqida kim o'ylaydi?